Quloq ham kirib ketibdimi? Qo'lni kim tigi yomonda? Jiyanga aytaman, choptirib yuboradi, yaxshi bo'lib ketadi. Gektor shunda bo'g'izda oldida. Yo'q, e. I, ana Qo'rqmas kelyapti. Qara, Qo'rqmas. Hozir Gektorni qo'yib yuboraman, shtonni qo'llab qo'yadi. Давай. Gektor, bos. Bakir, itingni nima qilay, kallasini olib yuboraymi? Ol itingni. Qo'shni, домкрат yo'qmi? Mashina balonni qo'yib yubordi. Qanaqa домкрат? Almashtiring. Ha, bo'ldi, rahmat. Qo'shni, qanaqa shina ishlatyapsiz mashinaga? Ha, o'zimizni bar shinalarni ishlatyapman-da. Jahon standartlariga ham javob beradi. Яма larnichi ko'rdim, nimasidan o'tib ketadi. Ammo yomonini ishlatyapsiz ekanda. Charchamang, qo'shni. Rahmat. Yo'q, Qo'rqmas haqiqatdan kuchli, ha? Hech narsadan qo'rqmaydi. Kakras kelib qolding, kartoshkani olib yuborki. Mana bu taraf.